Salom do'stlar, bugun sizlar bilan PUBG'miz. Bugungi videoda buni 3-qismini olamiz. Ha. O'tgan safar ko'rgan bo'lsanglar kerak. Men o'lib qolganimda, shuning uchun mani maqsadim endi yotoq yasash. Bitta qo'y topib yasash. Hozirgi maqsadda shu. Ay, qayerqa tushib ketdim. Bo'ldi. Hozir men o'zim yo'yib tashlayman. Bu yoqqa o'zi qo'y bo'ladimi? Yer savoli. Hozir. Qidiramiz, lekin qo'ldan to'ymaymiz. Ha. Chacha, bu yoqqa qocholmaysan. Chacha. O'zimni temir boltamdan ye. Hammangni chopaman, yeyman. Voy. Agar cho'chqadan go'sht tushmasa, hamma kanal obuna bo'lishi shart. Bo'ldi. Hamma kanal obuna bo'ladi. Bo'ldi, oxirgi qo'yni ham chopdik, mana buni chopamiz, bo'ldi. Endi bemalol o'zimizning shinamgina uychamizga qaytamiz. Yugurolmay qoldim, qornim och, qornim hozir og'rib qolmasdan tezroq borish kerak. Qaydasan-ey? Oy, endi yugurmasdan boramiz. 2 yil yuramiz, 3 yil yuramiz, 1 yil yuramiz kerak bo'lsa. Bu yergacha jitellar bor. Yo'q bo'lib bor ekan, va yo'q ekan. Assalomu alaykum jitel bor tog'a. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Menga qarang, yugurmay. Ay, yaxshi. Men yaxshiman. Mana bir daryoga cho'milsangiz aqlingiz kelib qoladi. Hozir. Nima bo'ldi? Men charchab qoldimmi? Nima balo, qornim og'riyaptimi? O'yimdan yo'qol. Yo'q, yo'qolmayman. Yo'qolmasang. Mana bunaqa ahvol kutadi. Uyimga kirganlar shunaqa ahvol tutadi, kutadi. Shuning uchun hech kim uyimga kira bo'lmasin. Daraxt bormi menga? Yo'q, menga daraxt yo'q. Daraxt bor menga, nimaga o'tyapman? Hozir mana bu yerdagi 1 2 3 4 5 deb go'shtchalar pishirishga qo'yamiz. Edi hoja omade biz olamizda mana 4 tomoni qo'yamizda. Endi ketdik o'zimiz vestakimizni olamiz. Aytgancha yugurish esdan chiqqani yo'q. Yuguramizda mana buni olib ketamiz, surib yuboramiz. Qayerqa? Hozir. Orqa fondagi ovozlar uchun juda uzr. Orqa fonga o'yin bo'lyapti, raqs bo'lyapti orqa fonda. Bugungi maqsad bajarildi. Yangi do'stlar. Esto solala, esto papam, esto bum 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 bum, esto bum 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 bum. Bo'ldi do'stlar. Hozir do'stlar, endi bu yoqqa yashirin bunker qilamiz. Hech kim bilmaydi. Hech kim. Balki men bilardim, lekin boshqa odam bilmaydi. Esto so'lay. Ha, bo'ldi, tosh uchirgan balandlikka keldi. Hozir pastroqqa tushamiz. Bo'ldi, biz shu istu bam bam, istu bim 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 bim. Esalala. Men kerakman, narmagasamanman. Esalala. Mana shu qilib овес и овес ekan. Bo'ldi, qilish ilojsiz. Shuncha payt ahmoqlik bilan shug'ullanaman. Hozir buni yasaymiz. Yana 1 2 bitta narvoncha, yana 1 2 ikkita narvoncha. Hozir ana endi taxtachalarimizni sindiramiz, chunki bular juda muhim bir resurs. 1 2 3 4 5 6 yetmadi. Nima qilaman endi? Ha, mayli, qumni olamiz. Asabim buzilyapti. Qo'ylar bo'ldi, qo'ylar. Orqa fondagi ovozlar, gapirmay tursanglar bo'ladimi? Istu sulala, istu pam pam, eytu bum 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 bum. Eytu pam pam, eytu bum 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 bum. Ha, bu uch mashiq turaversin. Biza endi gilamlar kerak, mana shuni yopish uchun. Gilamlar qayda olaman? Bir esa kelasi qismni qilamiz. Hozir esa bu yerni tozalash kerak, musor chiqayotibdi. O'zimga chiroqchalar olaman-da, ezilib qol. Oy, tura olmayapman. Ya bo'ldi. Chiqishni ham qandaydir zo'rroq, madaniyatroq, odamlar ko'rsin boy ekan deydi, aqlli ekan deydi desam. Hozir what the heck? O'zimizni aslahamizni qaranglar, haqiqiy bagit bo'lib qoldik. Endi esa endi nima qilmoqchi edik? O'zimizga kim edik? O'zimizga nima qilmoqchi edik? Bizaga endi bizaga tozalash uchun musor paket kerak. Hozir. Musor paket deyapman. Fakir kerak. Uning uchun bizga ko'mir kerak. Ko'mir uchun konga tushish kerak. Shuning uchun yugurish kerak. Yugurish uchun tosh kerak. Yugurish uchun ovqat kerak. Ovqat uchun chopish kerak. Ha, bo'ldi, короче. Pam, bum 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 bum. Tin tin, idu solala, istu pam pam, istu bum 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 bum. Do'stlar, mana shuni 4-qismga kimnidir qolib kelay mana shu yoqqa. Kim bilandir chiqsinmi? Va nihoyat seni topdim desam, puchi kuchichasi qaranglar, puchi puchi. Orqaga, orqa fonda ovozlar chiqmasin, mehmonlar kelmasin. Nima balo bu? Turburcha mashinami? Mayli. Hozir mani ismim turburcha mashina emas. Hozir qidiramiz. Mana pastga tushamiz. Biza fakir kerak. Daraxt bormi? Agar shunaqa bo'lsa, yo'q, daraxtim bor ekan. Sen o'yin bo'lding, sen qo'shilma o'yinga. O'zbek bo'lishgan ekan. O, temir. Seni topdim, mana temir bor. Seni kovlab olamiz, temir bor. Do'stlar, agar zombilar paydo bo'ladi rejim bo'lsa, ha, zombilar paydo bo'ladi rejimga turibdi bu. Yana qulog'imni vavillamaydi uchun. Necha minut bo'pti? Hali 5 minut o'ynasam bo'lar ekanki. Shuning uchun bu yoqqa tushaymi, bu yoqqa tushaymi? Yetar shu ikkita temirni bo'ylab hech pacha. Bu yashil emas edi. Qo'yaman nafi deganda bu yerda 2-1 bo'ldi. Men juda zo'r jangchiman, lekin 2-1 birinchi bo'lib maxluqni yo'q qilish kerak. Va yarimta jonim qoldi. Bittada bitta zarba bilan o'lishim mumkin edi. Shunchalik qo'rqib ketdimki, hatto o'zimni ham o'rab tashladim. Lekin men tirikman. Yana qanaqa blok bo'ldi? Bo'ldi. Asta sekin jonimizni to'labdi. Bo'ldi edi, men tayyorman, men o'ldirish tanlang emas, qani kerak bitta bitta, ikkita ikkita, yuzta yuzta kerak bo'lsa. Agar man taxminim to'g'ri chiqqan bo'lsa, 5 minut o'yin olaman. Temirni qarang, juda ko'p temir. Temir mayoq ham qurib yuborsa bo'larmiki? Yeb, nima deb qo'yamanmi? Hozir. Nima bo'ldi hozir? Nima hozir nima ko'raman? Lekin ko'rgan bo'lsanglar kerak. Zombi meni o'ldirishi mumkin, lekin meni yarimta jonim qoldi. Ya'ni men tirik qoldim. Lekin men tirik qolmasligim ham mumkin edi. Men bor omadimni ishlatib tirik qoldim. 2-1 dedim, 2-1 jang qildim. Almazlar uchun olg'a deganimga menga fakir tugadi. Shuning uchun men ham oxirgi mana shu yoqqa konga borib temirni olib surib yubordim. Ha, surib yubordim. Hozir arm so'rve dorime. Chiki bam bam beri beri bam bam bam. Ay, bo'ldi, konga yetadi shuncha. Shuncha turdi, shuncha. Necha? 11 daqiqa bo'ldi. Tez orada video ham tugaydi. Ya'ni 2 daqiqa o'ynasam bo'lar ekan. 2 daqiqadan keyin videoni tugatamiz. Qani kelinglar, qani bir tashqari. O, men tashqariga mehmon kutib oldi. Qanday? O, mehmonni akasi ham kutib oldi. U juda kuchli, bir zarba portlab osmonlarga uchirib yuborishi mumkin ekan. Va men omon qoldim. Qanday? Shunday. Bir omadimni ishlatib omon qoldim. O'z omadim ko'p edi-yu, mayli. Hozir bo'ldi, chiqdik biz. Oho, tun tushib ketdiki. Bu yerdan ketmasak bo'lmaydi lekin. Qaysi joydan yuriladi? Yo'q, bu o'rmonga kirib ketyapti. Ha, men aniq yurilar ekan. Endi ketdi video tugasa. 1 minut qolibdiki, 1 minut. Ya'ni 30 sekund qolibdi, 30 sekund. Ha, bizani yana mehmon kutib oldi. Yuguramiz. Yuguramiz, mehmon, qoching. Qo'llab ketmang, u o'zini qo'li. Tez uyga boramiz-da, xayrlashamiz. Bu uyga ham keldik. Patishkaga bo'ldik. Hozir mana buni yasaymiz, mana bundan buni yasaymiz, bundan uni yasaymiz, undan buni yasaymiz. Shu deb checkpoint bosamiz, uxlaymiz. Hozir checkpoint bosiladi. Keyin sizlar bilan xayrlashamiz. Mana buni olamiz. Salom do'stlar. Salom do'stlar. Xayr do'stlar. Uning 4-qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, meni kanalimga 117 ta obunachi yig'ib berishinglar to'g'ri keladi. Shu bilan uning 4-qismi chiqadi. Xayr, sog' bo'ling.